Kim qadrli dostlar, qadrli obunachilar, siz yana Farhod Do'stov kanalini kuzatib boryapsiz. Do'stlar, bugungi videomizda Qo'qon Optum qo'y bozorini so'raganlar uchun Qo'qonga keldik. Qo'qonda Optum qo'y bozori narxlarini chiqarishga harakat qilamiz. Do'stlar, iloji boricha hamma qo'yda narx navosi qanchadan sotilganlarigacha chiqarishga harakat qilamiz. Do'stlar, videomiz yoqqan bo'lsa bitta like bosib, kanalimizni qo'llab-quvvatlab qo'ysizlar degan umiddamiz. Agar siz kanalimizda mehmon bo'lsangiz, pastdagi podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Sizlar ko'p kutirmay holatda bo'lmasam biz o'z videolarimizni boshladik. Do'stlar, ko'rib turganlaringdek, tish buzmagan qo'zlar, qo'z ishqibozlari uchun tish buzishga kelib qolgan, hali buzgan yo'q. Tojikistonda hisori zoti tozasidan ko'rishlaring mumkin. Uzunligini, qulog'ida ozgina eni bor. 8 dona bor ekan. Hammasini olgan odamga 2,5 million so'm bo'lishi deyaptilar. O'zbekiston bo'yicha dastavkalarni qilib beraman deyshyapti. Aka, qaysi nomerda qoldiramiz? 99li 673 1319. Hammasini olgan odamga O'zbekiston bo'yicha dastavka bepul. O'zbekiston bo'yicha dastavkamiz bepul. Navbatdagi qo'zlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Bu qo'zlarimiz ham 8 oylik, 9 oylik qo'zlar ekan. Tish buzgani yo'q ekan hali. Surxondaryoda asl naslidan deyaptilar. Bularni narxiga to'xtalamiz. Hozir bir qator so'raymiz. Narx to'xtalishdan oldin aka, bularni yeb ichish qanaqa? Yeb ichishiga javob aka, bir xatda javob beramiz yeyishiga. Bularni narxini necha pullar qilib beramiz aka? Ular narxini 3 milliondan deyapmiz, kamaytirib beramiz. 3 milliondan kamaytirib, qimmat emasmi? 3 million. Qancha qilib berasiz aka? Nechta bor o'zbatda? 25-26 tonga beramiz. 2 million 500, 2 million 600'dan qilib berasiz. Hop, soni nechta? Soni 13 ta, 15 ta bor. 15 ta, 15 taga pul sanayman, bitta joyga ketadigan odamga necha puldan qilib beramiz? Hammasiga pul sanayman. Beramiz, aytdimki 2,5dan beramiz. Kelishtirib beriladi. Dastavkasi? Dastavkasi ham bor. Dastavka bor O'zbekiston bo'yicha. Bepulmi yoki kelishiladimi? Kelishiladi. Dastavka O'zbekiston bo'yicha bor, kelishgan holatda qilib beradi. Qo'yda olgan odamlar bir hafta sinovi bor ekan. Bir hafta sinovi bor, boqib ko'rib olishadi. Qiziqqanlar qaysi nomerga telefon qilishsin? 97-lik. 954. 0478 nomerga telefon qilib olishlaring mumkin bo'ladi, do'stlar. Do'stlar, mana navbatdagi qo'chqorlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Aka, bular qatti qo'yi. Bular zomindagi. Zomindagi qo'chqorlari? Ha, zomindagi hisori qo'chqorlari. Hisori qo'chqorlari. Necha oylik aka bular? Tish buzganmi, buzmaganmi? Yo'q, buzgan yo'q. Tish buzgan yo'q, qo'zi. Ha. Necha oylik qo'zi bular aka? 2 oydan keyin buzadi. 2 oydan keyin tishini buzadi. Bularni yeb ichish yaxshimi aka? Taroziga qo'yilganmi, qo'yilmaganmi? Qo'yilmagani. Necha pul baho aytyapmiz aka bularni? Ularda 3 deyapmiz, 2,5 deyapmiz, o'tib beryapmiz. 3 million, 2,5 million deyilyapti, to'g'rimi? Nechta bor soni bitta aka? 10tasini 24dan qilyapti. 10tasini 2 million 400dan qildi, bermadingiz. Desa qo'shasiz. Desa qo'shilsa berib yuborasiz. Hammasiga pul sanayman deganga necha pullar qilib berasiz? 22dan qildi hammasini ham savdo qildi. Hammasini 22 qildi ham bermadingiz? Qiziqqanlar bo'ladigan bo'lsa aka, qaysi nomerni qoldiramiz? 93-lik 206 51 81 nomerga telefon qilib olishlari mumkin bo'ladi. Endi buni dastavkalarni qanday qilamiz aka? Dastavkalari bormi? O'zbekiston bo'yicha dastavkalari bor. Olgan odam sinovi qanaqa bo'ladi? Bir hafta sinovi bormi? Bir haftasiga javob bor. Yeb ichishiga, bir hafta yeb ichishiga javob. Buni hech qanaqa kasal yo'q, bronxit, yo'tal, bunaqa narsalar yo'q. Olinadi boqa. Vaksinalari? Qilingan. Vaksinalari qilingan. Olasizlar do'stlar, boqasizlar. Lekin qo'zlarimiz simjun bir chiroyli qo'zlar ekan. Rosa boqqanlar degan. Mana yana do'stlar, keyingi qo'chqorlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Qashqadaryoda asl zotidan deyaptilar akamiz. Bular mana rosa pichoqbop bo'lib qolgan. So'yishga ham zakonli bo'ladi bu ham. Aka, bular taroziga qo'yib ko'rmadingizmi? Taroziga qo'yganmiz aka. Qancha chiqdi eng kichkinasi? Qancha eng kattasi? Qancha chiqdi? Kichigi 65 kilo, oldi 75 kilo, 80 kilo. Oldi 75 kilo, eng kichkinasi? 65. 65 kilo chiqdi deyaptilar. Aka, endi bularni narxini yopishtirib aytadigan bo'lsangiz, necha puldan qilib berasiz? Aka, 32dan deyapmiz. 3 million 200dan deyapsiz. Eng kattasini? Yo'q, hammasini bir joyda aytamizda. Ha.
28'den beri oramız. Hamasını olgan 2800'den. 2800'den beri. Hamasını olgan adam 2000'den. Bir joyga ketdimsa 2800'den beriladi. Undan ham kelishida xonasi bordirmi? Pul sanaymanda. Bitta joyga ketyapti-yu. Obora berar ichida. Dastavkasi bepul O'zbekiston bo'yicha 2800'dan. Qiziqqanli qaysi nomerga telefon qilsang aka? 99li 832 4538 nomerga telefon qilasizlar do'stlar. 2800000'dan O'zbekiston bo'yicha dastavkasini qilib berishadi. Hammasi tish buzgan, hammasi ikki tish. Pichoq boblari ham bor do'stlar. Rosa qo'chqonlarni yemlashga tashlayman degan akalarimiz uchun sifati zo'ri yoppa dumba. O orada bitta yorma dumbasini ko'rdimmikan? Karoçi zorlar ekanda do'stlar, Surxondaryoda toza hisori zotidan ekan. Ayoq qo'li uzun, qattan bilding desa layni, videoda o'zlaringiz ko'rib turibsizlar. Mana ko'rinishi ham ayoq qo'li uzun, ko'rinishi holatlari zo'r. Eng qizig'i, mana ko'rganlaringizni yaqin qilib ko'rsataman, simjun hammasi. Ikki tish aka bular hammasi. Aka bularni narxini qancha deyapmiz? 3,5 millionda bo'lib qo'yadi. 3,5 million. Bugun bozor qimmatmi yo'q qo'ylar ko'tarilib ketdimi? Qo'ylar narxi ko'tarildi. Aka 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ta bo'ladigan bo'lsa, aka 10 ovga pul sanayman deydigan odamga keltir, yopishtir ayting aka. 32 dan. 3 million 200 dan. Undan kami yo'q. Jinda-jinda kami ham bor. Kelishilidan xonasi bo'ladi. Bor. Kelishilidan xonasi bo'ladi. Dastavkasi? Dastavkasi butun O'zbekiston bo'yicha. Dastavka O'zbekiston bo'yicha bor. O'zbekiston bo'yicha yetkazib beriladi. Kelishgan holatdanmi yo hammasini olgan odamimiz bonus qilib yetkazib beramizmi? Hammasini olgan odamga bonus qilib beramiz. Hammasini olgan odamga bonus qilib yetkazib berar ekanlar. Aka qiziqqanlar qaysi nomerga telefon qilsin? 99lik. 998. 8400 nomeriga telefon qilib olishlaringiz mumkin bo'ladi do'stlar. Buni yechishlari bir hafta sinovi bor, ha? Bor, bir hafta ichida. Bir hafta yeb ichishiga javob beriladi. Tish buzmagan qo'zi ishqibozlari uchun mana qo'zlarimiz hali tish buzgan yo'q. Holatlarini ko'ryapsizlar, yaltiroq simjun uzoqdan ko'rsatyapman. Aka bular necha oylik bu? Bular 9 oylik. 9 oylik qo'zlarimiz ekan. Batta o'zi hammasini hisoblaganimiz hozir 23 dona qo'zimiz bor ekan 9 oylik dedingiz-a? 8-9 oylik bo'ldi. 8-9 oylik. Aka buni narxiga to'xtaladigan bo'lsak, keltirib, yopishtirib, hammasiga pul sanayman degan odamga 22,5 dan bo'lsa berib yuboraman. 2 million 250 ming so'mda. 2 million 100 ming so'mda savdo bo'lyapti. 2 million 100 dan hammasi savdo bo'lyapti. Bermadingiz-a? 100 dan savdo bo'lyapti. Mana qo'zilar ko'ring. Qo'zilar holati yaxshi. Buni taroziga qo'yganingiz yo'qmi? Taroziga qo'yganimiz yo'q. Bu hozir trivesi necha kilodan atrofida chiqadi? Chatan. 65 kilogacha qo'zi bor. Eng kattasi. Eng kichkinasi? Eng kichkinasi 45-47 kilo. O'sha eng kichkinasi o'sha endi aytmoqchi edim, o'sha 45 kilodan atrofida bo'lsa kerak, 40 kilo, 45 kiloda deb o'ylam. Aka, bularni dastavkasi? Dastavkasi kelishilgan. Yeb ichishlari joyida? Yeb ichishiga sog'ligiga bir hafta kafolat beramiz. Bir haftadan ichida bir ayib borini qaytib olamiz. Aka, qiziqqa insonlar uchun, obunachilarimiz uchun qaysi nomerni qoldiramiz? 99li 998 8400 nomerga telefon qilib do'stlar olishlaringiz mumkin bo'ladi. Ko'rganlaringizdek qo'zilarimiz rosa boqiydigan, yemga tashlanayotgan holatga kelgan. Tish buzadigan bo'lsa bu qo'zilarimiz yanada kengayib ketadi. Xudo xolasi. Qo'zi tishi bilan hali. Tish buzgan yo'q hali bu qo'zilar. Tish buzadigan bo'lsa qo'ylar yana juda chiroyli holatda katta qo'chqonlarimiz bo'ladi. Qiziqqanlar do'stlar bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin bo'ladi. Do'stlar kommentariyaga yana qaysi qo'y bozorlari chiqarishni yozsalaring, o'sha qo'y bozorlarida qo'limizdan kelgancha inshaalloh chiqarishga harakat qilamiz. Keyingi video mana keyingi qo'ylarimizni ko'rsatadigan bo'lsak, bo'g'oz hammasi bu Toshkentda Chirchiqda qo'ylari deyaptilar ekanmiz. Aka, bular nechinchi tug'ishi? Eng yoshi kattasi 3-chi tug'ish, eng yoshi 1-chi tug'ish. 1-chidan 3-chi tug'ishigacha bor. Hammasini bo'g'oz deb yuradi. Hammasi qochgan, hammasi bo'g'oz deyaptilar. Bilmayman. Necha oyda tug'adi? Oldi, ketib qachon? Dekabrda aka. Oldi, dekabrda tug'adi. Qiziqqanlar uchun aka nomerni qoldiramizmi? Qoldiraveramiz aka. Oldi narxini kelishaylik. Nechta pul qilib berasiz? Aka, hozir bir joyda mana shu turishlarga 2 million 500 mingdan qilyapti. 2 million 500 ming hammasiga. 12-ni 56 qildi juftiga kelib qotdi. 12-ni 56 qilishibdi do'stlar. Xo'p.
hammasiga beraman deydiganlarga optimiga yopishtirib bitta aytgan ekan. 27dan aka. 2 million 700 ming so'mdan hammasini olgandan bitta joy. Dastavkasi? Bor, hamma O'zbekiston bo'ylab bor aka. O'zbekiston bo'ylab dastavkamiz bor. Kelishgan holatda qilib beriladi. Dastavka kelishgan holatda. Yo'q, hammasini olgandan keyin bonus tarzida qilib beramiz. Shunday qilib beramiz hammasini olgan. Bepul. Kim olgan bo'lsa, sog'liqlarimiz bo'g'ozladi. Bepulga hammasini olgandan keyin dastavkasi bor. Qaysi nomerni qoldiramiz? 97-li. 501 57-25 nomeriga murojaat qilib do'stlar bemalol olish mumkin. Ilhomjon akami qo'ylari. Buni yana bormi bularda yo shu xolosmi? Buni qora bor mana, nari qora bor. O'ziga qarashlim bular ham. Mana bu qoraning ichida bular ham bor ekan. Ashlar sherik ekan do'stlar mana. Qirg'iston Beshkek qo'ylarimiz mana hozir mashinadan tushirishdi. Hammasi qo'chqora bularda. Tarozga qo'yganmizmi, qo'ymaganmizmi? Aka, bularda necha pul baho aytyapsiz? Necha pul baho aytyapsiz? Ha, hozir. Do'stlar, mana hozir keldi, narxini olsin so'raymiz. Endi joylashtirishyapti. Hali joylashgan ham yo'q. Beshkek Qirg'izistonning Beshkekidan. Mana do'stlar, uji qoraya qaraldi, qorada uji savdo boshlandi bunda. 2 tish deyaptilar akamiz, buni hammasini. Hozir Qirg'iz Beshkek aka bular. Necha pul baho qo'yapsiz aka bularga? 4,5 million. 4,5 milliondan deyaptilar. Kami bormi yo bo'lishimi? Kami bor, kelishgan holatda. Hozir yaqindan ham ko'rsatamiz bularni. Gigant qo'chqonlar ekan, tish buzmagan. Bundan zot olsa ham bo'ladi, chunki tish yana o'sadi bu qo'ylarimiz. Bundan nasli ham bolani ham yaxshi beradi. Oldi bo'ynini ko'radigan bo'lsangiz ham, bo'yni ham to'la, orqasi holatlari yaxshi. Aka, qaysi nomerni qoldiramiz qiziqqanlarga? Qalli. Qiziqqanlar 90-li 292 0200 nomerga telefon qilib olishlaringiz mumkin bo'ladi. Hammasini olganga dastavkasi bormi aka? O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab dastavkasini qilib berishadi do'stlar. Do'stlar, mana mashina sheriklari bu tomonda sotildi. Bular ham 2 tish ekan, hozir ko'rsataman. Mana bular 5 milliondan sotilibdi. Bular hammasi 2 tish ekan. Buni parodasiga keladigan bo'lsa, Arashanga ham o'xshayapti, Edilboyga ham o'xshayapti. Edilboyga qulog'i kichkinaligi Edilboyga o'xshamayapti. Lekin qaysi zotligini juda ko'p obunachilarimiz biladi. Shunda kommentariyaga yozib yuborsalaring xursand bo'lardim, chunki o'zimga ham bir yangilik bo'ladi. Buni Edilboy deydigan bo'lsam, qulog'i kaltaroq ekan. Arashan deydigan bo'lsam, Arashanga ham sal o'xshamayroq turibdi. 5 milliondan baho bo'ldi do'stlar, 5 milliondan mashlarimiz sotildi. Hammasi 2 tish. Pul yengillardan so'ragan uchun mana Qirg'izistonni talasidan qator qilib akamiz terpibdilar. Ismingiz kim aka? Begzod. Begzod jon akam Qirg'izistonni talasidan qo'ylarimizni, qo'zilarimizni chiroyli qilib terpibdilar. Endi pulini ham chiroyli qilib, yengil qilib aytsalar bo'ldi. Bular hammasi qo'zi aka bular. Hammasi qo'zi. Aka, bularni necha pul baho qo'yapsiz? 1,5 milliondan da 1 million 300 dan sotyapti. 1,5 million deyapsiz, 1 million 300 dan beryapsiz. Necha dona qoldi aka? 15 ta. 15 ta qoldi. Aka, yopishtirib ayting, bor barakasiga deng, hammasini bir joyga beradigan bo'lsa, necha pul qilib beramiz? 12,5. 1 million 250 ming so'mdan qilib beriladi. To'g'rimi hammasini? Dastavkasi bor, O'zbekiston bo'yicha. Dastavka O'zbekiston bo'ylab bor. Qanday qilamiz aka? Hammasini olganga bepul qilamizmi yoki kelishgan holatda? Yo'q, bepul. Tekin, bizda o'zimizda mashina. Mashina o'zlarida bor, O'zbekiston bo'ylab dastavkalarini qilib beradilar. Qiziqqanlar qaysi nomerga telefon qilsan aka? 93-li. 93-li? 843 85 81 nomeriga bemalol murojaat qilib do'stlar olishlaringiz mumkin bo'ladi. Undan ham tushib bersangiz kerak, kelishiladi baribir. Ha, kelishiladi. Undan ham kelishiladi. Qiziqqanlar bemalol murojaat qila olishlari mumkin. Puli yengildan chiqaring deganlar uchun maxsus bo'ldi bu. Undan ham puli yengilroq chiqaring deganlar uchun mana undan ham yengilroq ekan. Bu qo'zilarimiz ekan. Necha oylik bu qo'zilar? 4 oylik qo'zi. 4 oylik, 4 oylik, 3 oylik. 4 oylikdan baland olsa kerak, lekin 3 oylik bas aniq. Ha. 4 oylikdan balandligi 4 oy yoki 5 oylik bular. Aniq. 4 oy, 5 oylik qo'zilarimiz bularni narxini necha pul qilib beryapsiz ekan? 1 million. 1 million so'mdan qo'yardingiz narxini? Ha? Bular 1 million so'm. Nechta bor soni? 15 ta. 15 ta. Hammasini olaman degangacha 900 dan beraveramiz. Hammasini olganiga 900 ming so'mdan yetkazib beriladi.
Aka bularni yevitsi yaxshimi? Zo'r. Yevitsi zo'r. Bu qaysi nomer telefon qilasan? 843. Qaysi nomer edi? 843 85 80. Kodichi? 93. Do'stlar, qiziqqanlar bemalol murojaat qilib, mana hammasini olganga 900 ming so'mdan qiveriladi. Mana mana shu ikkovi sotildi do'stlar, mana bilan mana sotildi 1 million 950 ming so'm. Ya shu ikkovi sotilibdi. Qirg'izistonning Talasidan ekan. Qo'qon Optim qo'y bozoriga mana rosa yemlangan, rosa boqilgan Edilboy paroda, Hisori parodalarimiz kirgan ekan do'stlar. Bular 2 tish, 6 tish deb aytadilar. Endi buni bahosiga keladigan bo'lsak, aka necha pul narx qo'yapsiz? Bular 6.5 dan deyapti. Qaysi biri 6.5 dan? Yo, hammasimi? Yo'q, 6.5 dan. Mana shu uchovi 6.5 milliondan aytdilar, buni 5 million 200 ming deyaptilar. Taroziga qo'ydingizmi, qo'ymadingizmi? Taroziga qo'yilgan yo'q. Kelishilgan xonasi bo'ladimi? Asha Edilboy paroda necha pul bersak bo'ladi aka? Yopishtirib, bo'ladigan narxini ayting. 6 beringlar. 6 million. Undan ham kelishamiz, ha? Qiziqqanlar qaysi nomerga telefon qilasan aka? 99-lik 641 86-33 86-33 nomerga telefon qila olasan. Bitta olganga ham, ikkita olganga ham dastavka bormi? Dastavkasi bor, qilib beraman. O'zbekiston bo'ylar. Aka, sotildimi bular? Ha, olindi. Qancha bo'ldi? So'ramapti degan. Ko'p. Yo'q, so'ralmapti. Hech to'lovi ham sotildi. Katta qo'chqonlarimizni bitta olganga ham, ikkita olganga ham dastavkasi bor ekan. Hammasini necha pullar beramiz? Hammasini olaman degan ekan. Hammasi pul sanayman ishqiboziga. Berish bo'ladi 6 dan do'stlar. Yo'q, hammasini masalan, hammasi pul sanayman. 6 milliondan o'tib beramiz. 5 dan bo'ladimi hammasini olgan odamga? 5 dan to'g'ri kelmaydimi? Hammasi pul sanayman deyapti. 5.5 dan. 5.5 dan ham to'g'ri kelmaydimi? 6'dan otu verirler, cicepçe 6'dan otu verirlerken dostlar işkıvazları benim olarak telefon kılıp o işlerini mümkün bulam. Dostlar, keyingi koza bular aka? Keyingi kozlarımız kursatı otamız Kırgızistanlı Beşke giden çıkan kozlarımız aka. Hala tiş büzgen yok ha bular? Hala tiş büzgen yok. Ne tipi baka koy yap biz aka bular ki? 1 milyon 700 bin sınırlar değil. Ne işte var sonu? 20 tane var aka. 20 tane pul sanayman deganga Optimga necha pul berasiz aka? 1 million 550 dan berib yuboriladi. Holatlari. Ha, do'stlar, ko'rib turganlaringdek, o'zlaring ichkaridan tanlab olishga qanchadan beramiz aka? Ichida zo'rlan tanlab olaman desa. 1 million 650 dan tanlab olishga berar ekan. Qiziqqanlarga qaysi nomerni beramiz aka? 94-li 157 157 82-43 nomeriga murojaat qilib do'stlar olishlari mumkin bo'ladi. Dastavkasi O'zbekiston bo'yicha bor-a? Dastavkasi O'zbekiston bo'yicha kelishgan holatda yetkazib beriladi. Do'stlar, mana Qirg'izistonni Beshkekidan hamda buni ichida Tojikistonni Hisori zotidagi paroda qo'zlarimiz ham bor ekan. Aka, bular tish buzmagan-a? Yo'q, qo'zlar. Tish buzmagan qo'zlar. Necha oylik qo'zi bular? 9 oylik, 10 oylik qo'zlarimiz ekan. Qaysi biri Hisori, qaysi biri Qirg'iziston Beshkek? Hammasi Hisori. Qirg'iziston bilan Tojikistonniki qaysi biri farq qiladi, aka? Mana mana shu kuygan, juni kuyganlar Tojikistonniki ekan. Aka, necha pul baho qo'yapmiz bularga? Aka, 2.5 dan deb aka bor. 2.5 million kami bor. Nechta bor aka bitta? 30 ta bor. 30 ta bor. Hammasiga pul sanayman deydiganga. Necha puldan beramiz? 2 dan beramiz. 2 million 200 dan berib yuborasiz hammasini olganga. Ichida zo'rlan tanlayman degangacha. 2.5 dan beraman. 2.5 million so'mdan 5-6 ta olaman deganga 2.5 million so'mdan qilib berilar ekan. Qiziqqanlar qaysi nomerga telefon qilsan aka? 94-lik 670 nomeriga telefon qilib bemalol olishlaringiz mumkin bo'ladi. Dastavkalarni qanday qilamiz aka? Bor dastavkalari bor. Dastavka O'zbekiston vodiy bo'yicha. Hammasini vodiyda vohada olamiz desachi. Kelishgan holatda qilib beriladi. Kelishgan. Voha tomonga ham bor, kelishgan holatda qilib beriladi do'stlar. Toshkentga ham, Liboy joyiga O'zbekiston bo'yicha kelishiladi. Qadrli do'stlar, sizlarga Qo'qon Optim qo'y bozorini iloji boricha narxlarini chiqarishga harakat qildik. Qandaydir xato kamchiliklarimiz bo'lgan bo'lsa, sizlardan uzr so'rab qolamiz.
Keyingi videolarimizni ko'rish kun gulsor deymiz. Qaysi qo'y bozorlarini chiqarishdi? Ko'rishni xohlasalaring, kommentariy yozib qoldiradigan bo'lsalaring, iloji boricha o'sha qo'y bozor narxlarini sizlarga chiqarishga harakat qilamiz. Do'stlar, doimo sog' bo'linglar keyingi videolarimizda.